bismillahi rohmanir rohiym shaytonni bo'ynini uzganlingizdan xursand bo'lasiz qarang o'zingizni qiynab <laughs> mazza qilasiz nima uchun bo'lyapti bu ish allohni roziligi uchun bo'lyapti va oxirida aytamiz inson bolasi o'zida farishtalarda bor bo'lgan sifatlarni ham bir muddat paydo qiladi farishtalar yemaydi farishtalar ichmaydi farishtalarda erkak ayolga aloqasi yo'q inson bo'lib turib mana shu bir tabiiy g'arizalari bor bo'lib turib mana shunga ehtiyoji bo'lib turib o'zini ixtiyori bilan bu narsalarna man qiladida va parvardigorning farishtalarda bor bo'lgan sifatlarni o'zida bir muddat paydo qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan abu xurara roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis rasululloh aytadilar meni ummatimga olloh taolo ramazondabes besh hislatni berdi boshqa biror bir avvalgi ummatlarda bu narsa bo'lgan emas siz bilan bizda bor